Hozir bu odamlardan keyindi. Mana hozir tozalashyapti. Assalomu alaykum. 175 ming so'ralayotgan dachamizni ko'rinishi. Stadionlari mana. Tepamizda целый xona. Bilyard xonasi bunaqa katta, keng. Divanli zona, bilyard, u yoqda PlayStationlar. Bu bitta tapchanimiz. Ikkinchi tapchan. Kuxnyasi ichkaridagi kattagina mana. Bitta спальня. Yana bitta спальня. Hammom, tualet. Зимний basseynimizdan yotsa bo'ladi. Sauna, bochka ham bor. Yana bitta санузел imiz. Bu yoqda ham bitta спальня, yana bitta спальня. 5 ta кровать li bu yerda. Darvoza xonasi. Ko'chada ham basseyni, летний кухня, o'tiradigan joylari. Bu yerda dush, кладовка si bor, barbekyu zona. И bu yerdan manzara mana bunaqa.